Hammaga salom do'stlar, siz boshqa dunyo kanalidasiz. Har bir mamlakatning o'ziga xos jihatlari bor va Yaponiya ham bundan mustasno emas. Bu davlatning madaniyati haqiqatan ham noyobdir. Yaponlarning boshqa millatlardan nimasi bilan ajralib turishini tushunish uchun albatta bu videoni oxirigacha tomosha qilishingiz kerak. Videoda siz Yaponiyani odamni hayratda qoldiradigan texnologiyalari va ajoyib madaniyatli tarafini ko'rasiz va yana bu davlatdagi eng g'ayrioddiy hamda ochiqchasiga amalga oshadigan holatlarni ham ko'rasiz. Demak, siz qulayroq joylashib oling, biz boshladik. Kvadrat shakldagi tarvuzdan ham g'alatiroq narsa bo'lishi mumkinmi? Ammo bu yerda bu odatiy hol. Transport sohasining katta yutug'i shundaki, tezkor poyezdlar hattoki 501 km tezlikka chiqishi mumkin. Bu shunchaki aql bovar qilmas daraja. Oddiy qutidagi to'shak g'oyasi rivojlangan biznes modeliga aylangan. Endi esa bunday kapsula mehmonxonalar Yaponiyadagi arzon turar joy bozorini to'ldirib olgan. Qanday o'ylaysiz? Vino, qahva yoki yashil choy qo'shilgan vannada cho'milish g'oyasi sizga ma'qulmi? Bu biorobotlar esa haqiqiy odamni deyarli mukammal talqin qila oladi. Tashqi ko'rinishdagi o'xshashliklar esa alohida mavzu. Maktab o'quvchilari nafaqat birinchi sinfdan o'z sinfini tozalashni o'rganishadi, balki tushlik paytida sinfdoshlariga ovqat ulashishadi va hatto hojatxonalarni ham tozalashda qatnashishadi. Xodimlar ish kuni davomida yanada tetik va samarali bo'lishlari uchun ularga maxsus ajratilgan joyda hatto biroz uxlab olishlariga ruxsat beriladi. Bunday ko'cha hojatxonalari mutlaq shaffof bo'lsa-da, ular baribir har bir insonning shaxsiy hayotini hurmat qilishadi va qo'lning birgina teginishi bilan butunlay qorayib, yopilib qoladi. Yaponlar mashhurlik uchun hatto eng aqldan ozdiradigan ishlarni ham qilishga tayyor. Ajablanarlisi shundaki, rahbarlar xodimlarning kompyuter qarshisida uxlab qolishiga qarshi emas, chunki ular buni og'ir mehnatdan charchash deb bilishadi. Yangi rekord o'rnatish esa doimo katta jamoa bilan qiziqarliroq. Masalan, odamlar bir dona stulda yonma-yon o'tirib, bir-birlarini yelkalaridan ushlashgan. Ba'zi robotlar shunday darajada mukammalki, ular vazifalarni odamlar kabi, ba'zan esa undan ham yaxshiroq bajarishga qodir. Mehnatga muhabbatni juda erta yoshdan sindirish juda yaxshi g'oya bo'lgan. Yapon o'quvchilarining formasi esa alohida e'tiborga arziydi, chunki bolalarning ko'p kiyim uslublari juda zamonaviy va chiroyli ko'rinadi. Yigirma yildan oshiq vaqt davomida shimoliy qishloqlardan birida yashovchilar turli xil guruch navlaridan murakkab rasmlar yasashga behisob vaqt sarflashdi. Natija esa haqiqiy san'at asariga o'xshaydi. Yaponlarda qo'l gigiyenasi haqidagi tushuncha butun boshli madaniyatga aylangan. Ular har bir ovqatdan oldin va keyin issiq yoki sovuq sochiqlardan foydalanishadi. Tokioda uzoq vaqt davomida barcha o'quvchilar uchun qat'iy kiyinish qoidalari mavjud edi, lekin yaqinda bu qoidalarni tahlil qilib, bekor qilish yoki zamonaviy shaklga moslashtirish boshlandi. Sasuma bu samuray davridagi yaponcha mudofaa quroli. Bugun esa u jinoyatchilarni qo'lga olishda qo'llaniladi. To'g'risini aytganda, u yerda jinoyatchilar unchalik ham ko'p emas. Har doim va hamma joyda hurmat bilan salomlashish. Bu xalqning yana bir qiziqarli xususiyati.
Yapon maktablarida turli xil qiziqishlarga oid ko'plab to'garaklar mavjud. Ularga istagan bola qo'shilishi mumkin. Yaponiyada hatto odamlarni poyezdlarga soat, ya'ni pik paytlarda silqitib soladigan alohida kasb ham bor. Xuddi bodringni tuzlayotgan odamdek. Ba'zi tomoshalar esa juda ham g'alati va hayratlanarli ko'rinadi. Eng zamonaviy yigit-qizlar ko'cha modasini mamnuniyat bilan namoyish etishadi va tan olish kerak, juda ta'sirli ko'rinadi. Ba'zi qizlar juda yorqin va ko'zga tashlanadigan ko'rinishdan uyalmaydi. Aksincha hammaning e'tiborini o'ziga tortadi va bundan chinakam zavq olishadi. Odatda bu millat qizlari orasida juda ham baland bo'yli yoki juda katta shaklga ega bo'lganlarni uchratish qiyin, ammo aytishadi-ku, har qanday qoidaning istisnosi bo'ladi. Yana bir e'tiborga loyiq jihat shundaki, yapon qizlari har doim o'z tashqi ko'rinishlariga e'tibor berishadi va imkon qadar jozibali ko'rinishga harakat qilishadi. Qarang, hammasi chiroyli qizlar, biridan biri go'zalroq. Yapon qizlari juda samimiy bo'lishadi va ko'pchiligi yangi tanishlarga qarshi emas. Yaponiyaning navbatdagi mo'jizasi – ijaraga qiz do'st olish xizmati. Siz to'g'ri eshitdingiz. Agar zerikib qolsangiz, sizga ko'ngilxushlik qilish uchun odam topiladi. Albatta qo'shimcha haq evaziga. Yaponiyaning TV shoulari ham ba'zi odamlarni kuldiradi, ba'zilarini esa hayratga soladi. Men bilmayman, yapon styuardessalarini parvozdangina oldin shunday qattiq tekshirishadimi yo'qmi? Ammo bu eng kamida juda g'alati ko'rinadi.